Moskvada ekzamendan o'tish uchun test savollar kerak deb qidiruvgan bolalar uchun mana Yandexda shunday deb yozasiz: onlayn test для migrantов. Mana bu aytib chiqadi mana. Sizcha shu yerga kirasiz. Mana 6 ta nima bor? 20 ta savoldan 6 variant borda. Mana bularni eshitib ko'rasiz mana. Ovozli xabar eshitib javob berib, masalan magazin shunday shu savollar 100% bor. O'zim o'tdim 20 tadan 20 ta oldim. O'zgartirsangiz bo'ladi. Mana yerga yoziladi. Masalan savolni nima qo'ydi? Кто вы по профессии? Mana yozib qo'ydi o'zi Botir kim? Строитель. Shuni lekin mana bu stроительni kichkina harf bilan yozish kerak. Shularga ahamiyat berish kichkina katta harflardan joyga. Mana правильно. Katta harf bilan yozasangiz ham noto'g'ri hisoblaydi. Bu yerda katta kichkina harf yozish uchun kompyuterdagi klavishaga o'xshab enterni bosasiz. Enterni bosasiz katta kichikka o'zgartiradi. Mana masalan как вас зовут? Меня зовут bo'ladi-ku. Меня bo'ladi. Mana меня. Shunda masalan День Победы в России отмечается 9 мая. Ashlam bitsiz bo'ldi. Stolitsa deydi, Moskva, oson belgilasiz. Oxirida mana keyin проверить. 20 ta savolga ham javob berganik проверить desangiz xato to'g'risini ko'rsatib beradi. Juda oson. Hammaga omad.